Assalomu alaykum YouTube kanalimiz obunachilari va bizning tasodifiy tomosha qiladigan obunachilar. Videoni boshidanoq like bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Biz sizlarga bir kishilik yakkalik spalnilar narxini tanishtirib o'tamiz. Bizda birinchi qo'l arzon narxlarda. Videoni Farg'ona viloyati Furqat tumanida olib boryapmiz. Qo'qon shahar yon atrofiga dastlabkilarimiz mutlaq bepul. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Videoni pastiga nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Bo'lmasa biz obzor qilishda boshladik bo'lmasa. Laminatdan bo'lgan divanimiz. Bosh tomonlari machalka bo'lgan tugmalar bilan chiroyli qilib bezatib qo'yganmiz. Taglari ham machalka bo'lgan. Bu divanimiz 100% laminatdan bo'lgan. Ko'rishingiz mumkin, yonlariga PVX kromka bosilgan. Ko'chib ketmaydi uncha-munchaga. Narxi 600 ming so'm qilib beramiz. Qo'qon ichida dastlabkilarimiz bor, bepul. Uylarga yetib borishigacha 600 ming bersalar ham bo'ldi. Navbatdagisi NDF materialdan bo'lgan. Bosh oyoqlari NDFdan bo'lgan buni. Yo'llari laminatdan bo'lgan, tagi dispa 3 sm machalkadan bo'lgan. Mushuk material tortilgan. Bunimizning narxi 700 ming so'm. Keyingi divanimiz xuddi ikkovi bir xil, faqat bunisi sandiqli bo'lgan. Bu divanimiz sandiqli bo'lgan, ishlovlari bir xil 700 minglik bilan. Buni sandiqli bo'lgani uchun narxini 800 ming so'm qilib berdik. Aziz obunachilarimiz uchun. Qo'qon ichida dastlabkilarimiz bepul. Taglariga baquvvatgina mexanizm qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin, taglari katta. Bemalol ancha narsani oladi. Yoshi katta insonlarga olib bersalaring, qishga, yozga mavsumiy narsalarni solib qo'ysa bo'laveradi. Buni ham machalkasi 3 santlik mushuk materialdan bo'lgan bunimiz ham. Navbatdagi bir juft yakkalik sandiqli divanimiz bor. Buni materiali laminatdan bo'lgan, 100% PVX kromka bosilgan. Bosh tomonlari ham ajoyib ishlangan. Materialdan bo'lgan, po'kak, boshqa narsa ishlanmagan. Bu machalka bukilmaydi, ezilmaydi, hech bola bo'lmaydi bunga. Bunimizda ham taglari sandiq ochiladi. Keng, bemalol ishlatsa bo'laveradi. Ichiga ancha narsa sig'ib ketadi. Razmerlarini esimizdan chiqib qolibdi. Razmerlari bularni bari uzunligi 2 metr bo'lgan, yoniga 90 sm bo'lgan. 2 ga 90 divanlarimiz razmeri. Laminatdan. Bunimizning narxini 850 ming so'mdan qilib beramiz. Navbatdagi mebelimiz sandiq bo'ladi. Sandig'imiz 120 lik razmerlari. Ichilarini ochib ko'rsatamiz. Tepadan ochiladigan bo'lgan. Ichilarini ko'rinishi. Bunimizning narxini 700 ming so'm qilib beramiz. 100% laminatdan, fasadi NDF bo'lgan, qolgan joyi laminatdan bo'lgan. Shampan kraska sepilgan. Tillo yaltiraydigan.
Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaveringlar, pastda nomerlarni qoldirib qo'yganmiz. Dastlabki qilib beramiz, dastlabkini o'zimiz yetkazdirib beramiz. Qo'qon ichida dastlabkamiz mutlaq bepul. Vodiy ichida kelishilgan narxda O'zbekiston bo'ylab dastlabki qilib beramiz. Devorlarimiz narxi 850 ming so'm, 800 ming so'm, 700 ming so'm, 600 ming so'mga ham bor laminatdan mana. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqaveringlar. Like bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Sizlarga yanada arzon va sifatli ishlarni qilishda davom etamiz.